Jabroil alayhissalom payg'ambarimizga shunchalik qo'shnichilik haqqini tushuntiradilarki, payg'ambarimiz men o'yladimki, hattoki u odam vafot etsa, qo'shnining merosiga merosxo'r bo'ladimi deb o'yladim dedilar. Merosxo'r kim bo'ladi? O'g'illar bo'ladi. Asllar bo'ladi. Menga qo'shnichilik haqqini shunday mukammal qilib tushuntirdiki, men hozir Jabroil aytib qoladi-da, sen vafot etsang qo'shning ham meros oladi deb o'yladim deydi. Haqiqatda bugun qo'shnilarimizga beparvomiz. Qo'shnilarimizning ahvoli qanday o'zi? Ularning farzandlari qanday? Mana alhamdulillah Alloh taoloning yaxshiligi bilan maktab boshlanyapti, o'qish boshlanyapti. Birodar, farzandimizga bir kiyim olganda qo'shnini ham farzandlari esimizdan chiqmasin. O'zimizni farzandimizga bir kitob, o'quv qurollari, o'quv anjomlar olganda qo'shnining farzandlari ham esimizdan chiqmasin. Toyinki qo'shnimiz olgan